Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Baxtiyor o'z kanalining obunachilar. Mana bugun 2026-yil 5 iyul sanasi bilan Qarshi mol bozorida mayda va katta shoxli mollardan video съёмка qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil podstavkasidan bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Aka, nechi pul ekan sog'on sigir bu? Savdosi bo'lyaptimi? Qancha chiqdi? 19,5. Balachasi nima ekan buni? Irg'ochi. Birinchi balasimi deyman, a? 19,5 millionga mana savdosi bo'libdi. Yettita, oltita sut bor ekan. Jiyan, nechi pul ekan bu sog'on? Kimdanmi bu? Aka, sizdanmi bu? Nechi pul deyapsiz buni? Balachasi nima ekanda? Irg'ochi. Nechinchi balasi ekan? Uchinchi balasi. Uchinchi balasi ekan. 26 million aytilishi ekan. Aka, bozor nechi pul so'rayapti buni? 21 million so'rab turibdi. Bu nechi pul ekan, jiyan? Aka, sizdanmi bu? Nechi pul deyapsiz buni? 30 million. Balchasi urg'ochimi? 5 kunlik 16 ekan. 10 litr sutga garantiya. Nechinchi balasi bu? Uchinchi balasi ekan. 30 million dedingizmi? 25 millionga so'rab turibdi. Yana bormi bulardan? Yana bormi bulardan? Ayting nomerni. 88lik 88lik 108 108 82 92. 82 92 Aloboy ish ko'rasizlar. Qayerdagi bular? Adres qayerdagi? Adres G'uzor Rassvet. Zo'r rassvetga ekan. Qaysi ma? Har birmi degan Nechi pul ekanmi sovg'in sizga? 28 ming. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 42 deyapman aka, kami. 42 million. Balachasimi? Balachasi nima ekan? 30cha. Nechinchi balasi ekan? 3 bola. Uchinchi balasi ekan. Qancha so'rabdi? 33 dedingizmi? Qancha sut bor buni? Undan ko'p aka. Ha, bor ekan. Mana yerlar. Nechi pul ekan bu sovg'in sizga aka bu? Qancha deyapsiz buni? 30 ming ekan. 30 million. Balachasi mana shumi? Nima ekan balachasi? Irg'ochi. Nechinchi balasi ekan? To'rtinchi balasi. To'rtinchi balasi. 8-10 ta sut bormi deyman ha buni? Ha, rais. Aka, bozor qancha so'rabdi? Internetgami? Qaysi kanal? Qancha? 24. Bu ham sizdanmi? Qaysi mana balasimi? Mana bog'langanmi? Nargisimi? Qara, ala bunday chiroyli nargismi? Ha. Nechi pul deyapsiz buni? Ha, u Qashqarmi? Voy, Qashqar nuqtali bor. Buni onasi o'sha tepa bog'langan ha? Ha, buniki. Bergan. Aka, nechi pul ekan sog'on sizga? 23 deyapmiz aka. Balachasi qaysi ekan? Kichkina. Ho'kizchami yo urg'ochimi? Mana shumi? 13 ekan ha? 25 million ha? Aka, nechinchi balasi bu? Uchinchi balasi. Bozor qancha so'radi bozor? 21? Ha, 22 ming so'radi. Uchinchi balasi. Qancha sut bor aka buni? 8 litr. 7-8 litr sut. Bular ham sizdanmi mana bu? Boshqa. Nechi pul ekan bu sog'on sizga? Aka, 23. 25 million. Balachasi shumi? Urg'ochimi deyman, ana. Urg'ochicha ekan. Nechinchi balasi ekan? Ikkinchi balasi. Nechi pul so'rabdi aka bozor? 19-20 ni so'rab turibdi. Beshta oltita suti bor. Qaysini? Jiyan, nechi pul ekan bu sovun sizga? Aka, sizdanmi bular? Nechi pul bo'lyapti bular? 23. Balachasi nima ekanda? Balasi urg'ochi. Irg'ochi, nechinchi balasi ekan? Birinchi balasi. Bozor qancha so'radi aka buni? 16 million? 16 million so'rab ekan. Balachasi nimada buni? Urg'ochi, ha? Chorva dunyosi. Nima degan? Ha? Chorva dunyosi, chorva olami. Baraka bo'ldimi bu? Qancha bo'ldi baraka? 24. 24 millionga baraka bo'ldi. Balachasi nima ekandi? 13-chi? Ha, buni ancha. 24 million. Nechinchi balasi ekan? Ikki tuqqan. Ikki tuqqan ekan. 10 ta sut bormi deyman, 8 ta. 8 ta, 7 ta, 8 ta. 24 millionga baraka bo'ldi. Aka, nechi pul ekan bu? Qancha? 38 million. Balasi qaysi ekan? 38 million. Balachasi ho'kizcha ekan ha mana. Nechinchi balasi ekan? To'rtinchi bolasi. 4-chi balasi. Aka, bozor nechi pul so'rabdi? Bozor 34 million. Bu so'rab bermadingiz. Aka, bormi yana sotilib keladi? O'zi shumi? Ha, sotilasiz. Bunasi qaysi ekan buni? Mana shu emasmi? Sotiladimi bu? Nechi pul deb so'ra mana? 30 million. Balchasi fokuschi ekan, ha? Nechinchi balasi bu? Birinchi bola. Birinchi balasi. Qancha sut bor tog'a buni? 4 ta 5 ta bor, ha? Bozor qancha so'radi? 26 so'rayapti. Bermaz 26 ga. Balachasi. Buni unasi qaysi ekanda? Mana bu balasi. O'zi bitta shumi? Nechi million? 35 million ekan. Mana bering tog'a, rizqini ye. Aka, nechinchi balasi ekandi bu? Birinchi. 16-cham deyman, ha? O'zi ham g'unojim, balasi ham. Balasi ham, ha? Ikki tish g'unojim. Nechi pul bermadi? 31,5 millionga bermadi. 31,5 bermadingiz. 10 ta suti bormi deyman? 10 ta suti bor. Bor ekan. Kasbim molimi? Kasbi 24 saqlagan. Bormi yana sotilayotganlar? Ayting mana. 99 99lik. 83 83 08 87. 08 87.